Assalomu alaykum. Tanlov komissiyasi a'zolari, tanlov komissiyasi rahbari. Bugun ikkita vakant lavozimga tanlov o'tkazamiz. Suhbat bosqichini test bosqichidan yetib kelgan nomzodlarning hozir bu yerda 9 nafar nomzodimiz tayyor. Davlat ilmiy dasturlarini shakllantirish va monitoring qilish boshqarmasi yetakchi mutaxassisi hamda startap ekotizimini rivojlantirish bo'limi bosh mutaxassisi lavozimlariga vakant lavozimlariga yetib kelgan nomzodlar suhbatga tayyorlanishyapti. Ruxsat bersangiz, startap ekotizimini rivojlantirish bo'limi bosh mutaxassisi lavozimiga nomzodlardan Ma'qul. boshlasak. Rahmat. Hozir chaqiramiz. Assalomu alaykum. O'tiring. Eldor aka, eshitilyaptimi sizga? Assalomu alaykum. Eshitilyapti. Assalomu alaykum. Rahmat. Demak, agentligimizda vakant lavozimiga nima qilingan, tavsiya qilingan nomzod demak Shermuhammedov Sanjarbek Anvar o'g'li. Assalomu alaykum. Demak, Sanjarbek, man bitta narsa sizdan iltimos qilaman. Suhbatimiz qisqa, aniq, lo'nda savollarga javob bilan tashkil qilinsa maqsadga muvofiq bo'ladi. Hammamiz bir-birimizni vaqtimizni ham olmaymiz, bir-birimizni olib qochishga ham harakatlar bo'lishi kerak emas demoqchiman. Shartimiz shunaqangi narsa, chunki bu yerda hamma mutaxassislar o'tiribdi. Sizga birinchi navbatda bermoqchi bo'lgan savolim o'zi mana Mirzo Ulug'bek nomli O'zbekiston Milliy universitetini tamomlagan ekansiz, iqtisodiyot yo'nalishida faoliyat o'qigan ekansiz, o'rmon qurilish davlat unitar korxonasida ishlagan ekansiz, bosh mutaxassis bo'lib. Sizga savolim, o'zi innovatsiya deganda nimani tushunasiz, startap deganda nimani tushunasiz, keyin oddiy loyiha bilan, oddiy biznes loyiha bilan startap loyihani nima farqi bor, tushunchalarga egamisiz? Rahmat. Innovatsiya deganda ingliz tilidagi nomzodlarda yangi lanish degan ma'noni bildiradi. Ya'ni innovatsiya degani bu umuman yangi biron bir jarayonni yoki tadbirni olib kirish. Startup deganda biron bir ishning boshlanish jarayonini bildiradi. Startup bu qonun bilan taqiqlanmagan biron bir biznes turi hisoblanadi. Ya'ni bu bozorda oldin bo'lmagan g'oya asosida shakllanishi kerak bo'ladi va qonun bilan tasdiqlanmagan bo'lishi kerak, oldin hech kim ishlatib ko'rmagan bo'lishi kerak. Qisqacha shu. Tushunarli. Agar sizni gapingizga quloq soladigan bo'lsak, agar sizni fikringizdan kelib chiqadigan bo'lsak, qonun bilan taqiqlanmaganligi bu juda ham to'g'ri, albatta bu juda ham muhim, lekin hech kim tomonidan qilinmagan bo'lishi kerak deyapsiz. Bozorga oldin bu g'oya ishlatilmagan bo'lishi kerak. Bozorda oldin O'sha ishlatilgan. startaper tomonidan taklif qilinayotgan g'oya oldin ishlatib ko'rilmagan bo'lishi Hop, bu ham tushunarli. Boshqa yana bitta savol bo'lmasa, manga innovatsion startup deganda nimani tushunasiz? Shuni tushuntirib bering. kerak. Innovatsion startup. Masalan, yangi IT texnologiyalar olib kirish. Robotlar yaratish yoki biron bir kimyoviy texnologiyalar yaratish. Ho'p, mayli. Bunda ham bu savolga ham javob oldik deb qabul qilamiz. Endi biz davlat respublika ijro etuvchi organimiz. O'zbekiston Respublikasi ijro etuvchi organi sifatida biz faoliyatimizni yuritamiz. Mana shu startaplar sohasini muvofiqlashtiramiz va boshqa ishlar bilan shug'ullanamiz. Bizda agentlikda endi albatta bu sohada biz yaxshi tushunishimiz kerak qonunchilik masalalarini. Nima tushunchaga egasiz? O'zbekistonda qanaqa qonun, qaror, nizom va shunga o'xshagan nima hujjatlar bor? Aynan shu startaplar, innovatsiyalar sohasida, balki ilm-fan sohasida bor. Biz endi farmoni bo'yicha 158-chi farmonni o'qiganmiz. Shu innovatsiyalar bo'yicha jadvalni shu to'rtta joy ko'zim tushgan edi. Aynan lekin siz so'rayotgan narsa bunda keltirilganiki, o'sha innovatsiya bo'yicha kiritiladigan davlat tomonidan budjet summalari 4 milliard o'sha
startaplar bo'yicha 2023 yil uchun 4 milliard so'm ajratilgan edi. Yo, sal boshqacharoq. Mayli. Savollar bormi? Bu startup ekotizimi deganda qanaqa tushunchadir? Startup ekotizimi deganda o'sha startuperlar uchun boshlanish ochilish jarayonida, ya'ni unga mentorlar kirishi mumkin, konsalting firmalar kirishi mumkin, biznesmenlar, tadbirkorlar kirishi mumkin, yoki ekotizim. Yoki maslahatchilar, konsalting firmalar. Masha startup uje boshda bo'lgan, rivojlanayotgan startuplar komandasini biror vakili bo'lishi mumkin. Yoki startup tadbirlari davlat tomonidan uyushtirilgan yoki xorijiy firmalar tomonidan uyushtirilgan tadbirlar, startup tadbirlari shunga kelsin. Startup bilan yangi texnologiyani startup bilan startup bilan yangi texnologiya. Qancha yetarli bo'ldi? Boyagi savolda innovatsiya o'xshash. Boya savol bildi bo'lsa. Savollar bormi yana? Savollar boshqa bo'lmasa? Tugatsak bo'ladimi? Savollardan bugungi e'tirozlaringiz bormi? Berilayotgan savollardan tanlov komissiyasi a'zolari tomonidan. Yo'q, e'tiroz. Aziz yo'q. Rahmat kattakon, platforma orqali sizga javob beramiz. Keyingi raundga chaqirsak bo'ladimi? Oğlum boy defa. Selamünaleyküm Markum. Aleyküm selam. Demek, Orunbay, Cahangir, Abdülmuttalimovich. Sizge savol birinchi narsada, xuddi yuqorida bunda oldingi suhbat jarayonida ham gaplashganimizdek, o'zi innovatsiya deganda nimani tushunasiz? Startup o'zi nima? Keyin oddiy biznes loyiha bilan startup loyihani nima farqi bor? Avvalambor innovatsiya deganda ma'lum bir jarayonni tushunishimiz mumkin, ya'ni o'sha jarayonda deylik har bitta g'oya ham bu innovatsiya bo'la olmaydi, unga qo'shimcha qiymat berish orqali innovatsiya deyishimiz mumkin. Startup deganda, startup bu avvalambor inglizcha so'zdan tarjima qilinganda ya'ni jarayonni boshlanish degan ma'noni bildiradi. Startup bu yangi ishlanmalarga asoslangan, undan tashqari yangi mahsulot turi yoki tovarlar orqali daromad olishni ko'zlagan kichik bir kompaniya deyishimiz mumkin. Startuplar asosan innovatsiyalarga asoslangan holatda, ya'ni innovatsiyalarga asoslangan holda mavjud mahsulotlarni kamchiliklarni bartaraf etishi mumkin yoki butunlay yangi mahsulotni yangi turlar yoki toifalarini nima qilish mumkin, yaratish mumkin. Startuplar bu asosan yangi bozorga kirib kelayotgan, oldin bozorda foydalanilmagan loyihalar tushuniladi. Ya'ni endi bozorga kirib kelib, nima deydi, talab bozori bo'lmagan loyihalarga startup deyishimiz mumkin. Bundan tashqari startuplarni o'zi maxsus startuplarni o'zi xususiyatlari keladigan bo'lsak, startuplar kichik kompaniya, yosh jamoa hamda resurs cheklanganligiga ega bo'ladi, hamda startuplarda muvaffaqiyatsizlik xavfi mavjud bo'ladi. Startuplar ko'pincha startuplarda boshlang'ich g'oya o'zgarib ketishi mumkin. Startupga misol keltiradigan bo'lsak, deylik mana shu xonadagi bu kameralarni misol keltiradigan bo'lsak, kameralardan o'zi asosan qo'riqlash maqsadida, xavfsizlik maqsadida foydalanib kelingan. Lekin bugungi kunda sun'iy intellekt imkoniyatlaridan foydalangan holda ushbu kameralarda tashkilotlarda o'sha xodimlarni kelib ketish vaqtlari, xodimni real ish vaqtini nazorat qilish sifatida foydalanib kelinmoqda. Oddiy biznes g'oya nima? Oddiy biznes g'oya bu oddiy biznes loyiha. Oddiy biznes loyihada ma'lum bir biznes loyihani amalga oshirishga mo'ljallangan bo'ladi. Aniq tanlangan hisob kitobi mavjud bo'lgan g'oyani amalga oshirish tushunaman. Ya'ni oddiy biznes loyihaga misol keltiradigan bo'lsak, oddiy biznes loyihada deylik qo'limizdagi ruchkani aytishimiz mumkin. Buni ishlab chiqarish uchun bizga aniq bir texnologiya kerak, xomashyo kerak, mana shuncha yiliga shuncha ishlab chiqaraman yoki yiliga shuncha sotaman degan aniq bir
taxminiy hisob kitobi mavjud bo'ladi. Startuplarda ko'pincha biznes reja yozilmaydi, ya'ni nima desa bo'ladi. Bozorga endi kirib kelayotgan, yuqorida ta'kidlaganimdek, o'sha boshlang'ich g'oya o'zgarib ketadi startuplarda. Ya'ni savollar bor, bunda. Xo'p, startup ekotizim, o'zi ekotizim tushunchasi, ya'ni misol uchun deylik, bir g'oyadan startupgacha bo'lgan jarayonni o'z ichiga olgan jarayon tizim, innovatsion tizim deb tushunish mumkin. Ya'ni ekotizimda o'sha startuplarni qo'llab-quvvatlash, undan tashqari rag'bat startuplarni qo'llab-quvvatlash, rivojlantirishga qaratilgan kompleks majmua deb tushunishimiz mumkin. Startup ekotizimini asosiy ishtirokchilari sifatida bugungi kunda biznes inkubator, ya'ni biznes akselerator dasturlari bevosita startup nima deydi, ekotizimini ishtirokchisi sifatida aytishimiz mumkin. Startup ekotizimi, ya'ni shunday deyishimiz mumkinki, startupda o'sha moliyaviy resurslari, ya'ni startuplarni moliyalashtirishga moliyaviy resurslari mavjud bo'lgan kompleks. Venture fondlar, O'zbekistonda venture fondlar mavjud. Hozirgi kunda venture fondlar o'sha bundan oldingi yana innovatsion rivojlanish vazirligi huzurida venture fondlar tashkil qilingan. Venture fondlar asosan xususiy sektorlar tomonidan shu tomon nima bo'lishi mumkin? Joriy qilinishi mumkin. O'sha biznes akseleratorlari bugungi kunda venture fondlar bilan bevosita ishlab, ularga ya'ni tayyor o'sha nima deydi, trening kurslarini, ya'ni o'sha kompaniyani rivojlantirishga qaratilgan dasturlar orqali saralab venture fondlarga taqdim etib kelmoqda. O'zbekistonda startup loyihalarni moliyalashtirish tartibi mavjudmi? Mavjudsa qaysi tartibda amalga oshiriladi? Qanaqa bosqichlari bor? O'zbekistonda startup loyihalarni moliyalashtirish tartibi bevosita innovatsion rivojlanish agentligi tomonidan amalga oshiriladi. Ya'ni Vazirlar Mahkamasining 143-chi sonli qarorida startup loyihalarni moliyalashtirish, tasdiqlash va amalga oshirish tartibi belgilangan. Bevosita bunda agentlik tomonidan tanlov e'lon qilinadi. Tanlov e'lon qilingandan keyin dastlab tanlovga kelib tushgan loyihalar birinchi texnik ekspertizadan o'tkaziladi. Texnik ekspertiza deganda bu o'sha loyihani hujjatlarini to'g'ri, ya'ni mutanosib loyiha hujjatlari to'g'ri topshirilganligi. Ikkinchi moliyaviy texnik ekspertizadan o'tgan loyihalar moliyaviy ekspertiza bosqichidan o'tiladi. Moliyaviy ekspertizada, ya'ni o'sha loyihada so'ralayotgan mablag' o'sha mutanosibmi, o'sha tekshiriladi. Undan keyin o'sha ilmiy texnik kengash, ya'ni u yerda moliyaviy ekspertizadan ijobiy xulosa olgan loyihalar ilmiy texnik kengash majlisiga kiritiladi. Ilmiy texnik kengash majlisidan u yerda loyiha baholanadi va moliyalashtirish masalasini ko'rib chiqish uchun Oliy ta'lim fan va innovatsiyalar vazirligi ilm fan va innovatsiyalar kengashi, ya'ni kollegial organga taqdim qilinadi. Kollegial organda bevosita baholash orqali startup ovoz berish orqali startup loyihalar moliyalashtiriladi. Barcha yetarli bo'ldi. Barcha savollar bo'ldi. Bugungi tanlov komissiyasi tomonidan berilgan savollar, e'tirozlaringiz bormi? Yo'q, e'tirozlarim yo'q. Taklar bo'lsa marhamat, platforma orqali sizga javob beramiz. Assalomu alaykum. Olib Sirojiddin,
Baxtiyorovich. Bir, demek Rojiddin Baxtiyorovich sizga O'zbekiston Samarqand davlat aktiv va qurilish institutini tamomlagan ekansiz. Menejment yo'nalishida 2 yillar davomida bir pensiya jamg'armasida tibbiy ijtimoiy xizmatlar rivojlantirish agentligida davlat hokimiyatli vazirligi davlat muassasasida ishlagan ekansiz. Sizga bermoqchi bo'lgan savolim birinchisi, bu ishlagan joylaringizda albatta yaxshi tomoni davlat tizimini yaxshi tushunasiz, bilasiz degani. Lekin bizda innovatsion rivojlanish agentligi qaysi lavozimga nima qilyapsiz hozir? Davlat dasturlarini ilmiy davlat dasturlarini muvofiqlashtirish. Xo'p. Davlat ilmiy dasturlarini shakllantirish va monitoring qilish boshqarmasi bosh mutaxassis, yetakchi mutaxassis nimasiga, lavozimiga. Sizga birinchi savolim, birinchisi o'z ilm fan bilan hech shug'ullanganmisiz, ilmiy tadqiq bilan shug'ullanganmisiz? Ilmiy tadqiqni shug'ullanmaganman, tushunarli. Demak, ilmiy tadqiqot bilan shug'ullanmagan bo'lsangiz, o'zi ilmiy tadqiqotlar haqida qanaqadir tushunchaga egamisiz? Tadqiqotlar qanaqa turlari bo'ladi? Ular bir biri bilan nimasi bilan farq qiladi? Tadqiqotlar haqida topshirgandan keyin farmon qarorlarini o'qib ko'rdim, qisqacha tanishib chiqdim. Innovatsiya bu nima, u qanday, nimalar, nima maqsadda tashkil etilgan vazirlik bo'lmasin, agentlik, o'sha oldin qo'yilgan maqsad vazifalari, o'shalar tushunchangiz bo'lsa bering. Innovatsiya nima o'zi bu? Man sizga savolimga javob ololmadim. Innovatsiya nima o'zi bu? Man sizdan bundan oldin so'raganimda, ilmiy tadqiqotda qanaqa turlari bor, nimasi bilan bir biridan farq qiladi? Chunki fundamental tushunchada innovatsiya endi har bitta sohaga, ilm fanga yangilik joriy qilish, o'sha yangicha nimalarni g'oyalar asosida yangi joriy qilish. Xo'p, ilmiy tadqiqotda qanaqa turlari bor? Ilmiy tadqiqot ishlar qanaqa turlarini bilasiz? Uni bilmayman. Yaxshi, ochiqchasiga aytganingizdan juda ham yaxshi. Qonunchilikni o'rgandim deyapsizlar. Bo'lmasa qonunchilik masalasida gapiring. Qanaqa qonunchilik bor? Именно shu ilm fan innovatsiya yo'nalishida. Qonunchilik deganda bilasiz endi, qonun, qonun osti hujjatlari nimalar tushuniladi? Men o'sha 61.98 farmon bilan 51.7 qaror ikkalasini qisqacha tanishib chiqdim. Boshqalar bilan tanishmasiz? Yo'q, boshqalar bilan ulgurmadim. O'zbekistonda o'zi ilm fan sohasida, innovatsiya sohasida birorta qonun bor yo'q, nima deb o'ylaysiz? Qonun bor. Qanaqa qonun? Bilmasangiz bilmagandan qo'yavering. Bu hech yomon uyatli yo boshqa anaqa joyi yo'q. Ishingiz tushmagan bu sohada. Lekin bizda bitta narsada, bizda agentligimiz mana respublika ijro etuvchi organ sifatida faoliyat yuritadigan bo'lsa, biz asosan mana shu qonun asosida hujjatlar bilan, qonun asosida hujjatlardan kelib chiqqan holatlarda munosabatlarni yuritamizda. Jamiyatda, anunda faoliyatimizda, shuning uchun bularni bilish juda ham muhim hisoblanadi. O'zingiz uchun bilib qo'yganingiz yaxshi, kelajak. Marhamat, savollaringiz. Savollaringiz? Ruxsat bersangiz, o'rnimdan. Endi keladigan hozirgi lavozimimiz yetakchi mutaxassis. Yuqorida rahbarimiz aytib o'tganlardek, davlat ilmiy sektorlarini shakllantirish va monitoring qilish. Kelishdan oldin bir suhbatga tayyorgarlik ko'rgansiz, agentlik bilan tuzilmasi bilan tanishgansiz, boshqarmalarni funksiya vazifalari bilan tanishgansiz. Shu bo'yicha oddiygina mana shu nima funksiya vazifalar belgilangan, shu boshqarma, shu lavozimda qanday faoliyatlar amalga oshiriladi, shuna qiziqtirganko'rganmiz. O'sha davlat ilmiy dasturlarini muvofiqlashtirish, o'sha amalga oshirayotgan loyihalarni muvofiqlashtirib borish, ularni ekspertizaga tayyorlash, ekspertizadan o'tkazish,
bajarilishini nazorat qilib borish qancha darajada bajarilyapti, hududlarda joylar bo'yicha buyurtmalar berish. Savollar bormi? Barcha yetarli. Berilgan savollarga e'tirozlaringiz bormi? Rahmat. Forma orqali sizga javob yetkazamiz. Sog' bo'ling. Keyingi nomzodni chaqirsak bo'ladimi? Demak, Xolmatov Oybek Ilhomovich kishini Mirzo Ulug'bek nomidagi O'zbekiston Milliy Universitetida O'zbekiston magistratura arxeologiya yo'nalishi bo'yicha mutaxassis ekansiz. Toshkent shahar Shayxontohur tumani 84-chi oliy ta'lim maktabida, keyinchalik Fanlar akademiyasi Milliy arxeologiya markazida, Turizm va sport vazirligida, huzuridagi madaniy meros agentligida faoliyat yuritgan ekansiz. Yangi raqam bu noto'g'ri kiritilgan ekan, men o'zgartirmadim. O'sha astronomlar kirmayapti ma'lumotga. Yo'q, mayli, gap unda emas. Asosiysi davlat tizimida ishlagan ekansiz demoqchimanda. Demak, davlat tizimi nimalarga ishlagan bo'lsangiz, bu albatta yaxshi. Biz uchun. Xo'p, respublika ijro etuvchi organ sifatida bizda faoliyatimizda ko'plab qonun, qonunosti hujjatlari bilan ishlaymiz. To'g'ridan to'g'ri bizni sohamizga bog'liq bor. Endi umuman konstitutsiya O'zbekiston Respublikasi qonunlariga bo'ysunamizu bizni sohamizga tegishli aloqador qanaqa hujjatlarni bilasiz, tanishib chiqqandirsiz. Hujjatlar bilan faoliyat yuritamiz. Uncha bormi? Endi bu sohaga mana undan oldin o'zimni Fanlar akademiyasiga mutaxassisligimda, keyin o'zim madaniy meros agentligida ishlaganman. U yerda o'sha ijro nizomi, keyin mana bu qonunosti hujjatlar, qaror loyihalar, umuman o'sha sohani rivojlantirish uchun loyihalar ishlab chiqib, o'sha vazirlar mahkamasi loyihalarni ishlab chiqqanimizdan keyin ma'lumotlar katalogi, elektron katalogga yuritib borish, qonunosti hujjatlari, umuman sohani rivojlantirish uchun madaniy meros arxeologiya sohasi bo'yicha yangi texnologiya, innovatsiya yangiliklardan foydalanish uchun Samarqand arxeologiya institutiga xorijdan yangi texnologiya xarid qilish bo'yicha o'sha hujjatlarni ustiga ishlaganmiz. Keling, Oybek Ilhomovich, bundoq qilaylik, bir birimizni hurmat qilaylik, berilgan savolga javob bering. Endi hozir bu bo'yicha umuman qanaqa qonun, qonunosti hujjatlarini bilasiz, mana shu sohada. Bizning sohamizga tegishli. Ulgura olganim yo'q, to'g'risi. Yaxshi, masalan, bilmayman desangiz, bilmay deb qo'yavering. Yaqqa buyoqqa arxeologiya boshqa deyishingiz shart emas. Bo'lmasa, fundamental tushunchadan boshlaymiz. O'zi innovatsiya deganda nimani tushunasiz? Ilmiy tadqiqot ishlari deganda nimani tushunasiz? Nima ilmiy tadqiqot ishlari bir-biridan farqi bor, qanaqa turlari bor? Mana innovatsiya bo'lmay, yangilik har bir sohada ta'lim sohasi bo'ladi, fan va texnologiya sohasi bo'ladi. Umuman o'sha yurtimizni rivojlanishi, umuman har bir sohani rivojlanishi uchun hozirgi kunda eng muhim masala mana rivojlangan mamlakatlarda o'sha umuman yangi innovatsiyalardan misol uchun foydalanish, har bir sohani samaradorligini oshirish, umuman yangi texnologiyani foydalanish, mana shu faqatgina inson obro'si emas, yangi texnologiyani foydalanish umuman har bir sohani, har bir misol meditsina sohasi bo'ladimi, qurilish sohasi bo'ladimi, muhandislik, o'sha har bir sohani misol uchun rivojlantirish uchun yangiliklardan foydalanish va o'sha yangiliklar bilan foydalanish ilmiy tadqiqot haqida gapirdim. Ilmiy tadqiqotni nazariy amaliy yo'nalishlari, ilmiy tadqiqot faqatgina o'sha nazariy bilimlarga asoslangan bo'ladi, misol uchun amaliy tadqiqotlarda ko'proq misol uchun o'sha texnologiyadan foydalanish, o'sha yangilik, misol uchun yangi innovatsiyalardan foydalanish. Siz nimada ishlaganman dedingiz, shakli to'g'ri arxeologiya institutida. Ha, har akademiya. Hech qanaqa ilmiy tadqiqot ishlari bilan shug'ullanmaganmisiz? Qo'llanganman. Qanaqa ilmiy tadqiqot ishlari turlari bor?
ilmiy tadqiqot bo'yicha bir ikkita bu sohani rivojlantirish uchun bir ikkita maqola nashr qilgan. Bu juda ham yaxshi va sizda turlarni ko'rib. Qanaqa turlar bor? Ilmiy tadqiqot ishlarini qanaqa turlarini bilasiz? Shu nazariy turlari bor, amaliy turlari bor. Endi arxeologiyada to'g'ri o'sha har bir sohani asosiy yechimlar uchun endi ko'proq arxeologiya sohasi amaliy dala tadqiqotida qazuv ishlari. Umuman noto'g'ri boshqa narsa aytyapsiz. Savolga javob bilmasangiz bilmaydi qo'yganingiz yaxshi. Marhamat, savollar bormi? Shu o'rganishni ruxsat bersangiz, savol bo'lsa, davom sifatida endi moliyalashtirish shakli va usuliga ko'ra ana loyihalar necha turga bo'linishi bo'yicha ma'lumot berib olasizmi? Loyihalar moliyalashtirish shakli va usuliga ko'ra bo'linadi. Ya hammasi bu loyihalar hammasi shu davlat byudjeti, mahalliy byudjetdan moliyalashtiriladi. Xo'p, mana bu hozir davlat investitsiyalarini shakllantirish va monitoring qilish boshqarmasining yetakchi mutaxassisligi lavozimiga vakantlanganligi uchun hujjat topshirgan. Aynan davlat ilmiy dasturlarini shakllantirish deganda nima tushunasiz va monitoring jarayonlarini muvofiqlashtirish deganda qanday tushunchaga egasiz? Mana davlat dasturi ilmiy dasturlarini shakllantirish, yaratish, shakllantirish va uni o'sha amalda joriy etish, monitoring qilib borish, o'sha har bir dasturni kuzatib borish, monitoring qilib borish kamchiligi ijobiy tomonlarini o'rganib olish, nazorat qilish. Monitoring deyapsiz, nima monitoring qilish? Jarayon umuman o'sha mexanizm hal qilib ishlab chiqilgan dastur bo'layotgan bo'lsa, ilmiy dastur o'shani kuzatib borish, monitoring qilib borish, misol uchun qanaqa salbiy yanoqlari bor, qanaqa ijobiy. Hamcha yetarli bo'ldi. Savol bormi? Savol savollarga e'tirozlaringiz bormi? Yo'q. Rahmat kattakon. Bu maqola sizga javob bergan. Sog' bo'ling. Keyingi nomzodni chaqirsak bo'ladimi? Keling, marhamat. O'tiring. Demak, Xayrullayev, Dilshod, Mingliboyevich. Samarqand davlat universitetini tamomlagan ekansiz, amaliy matematika va informatika yo'nalishi, to'g'rimi? Keyin Samarqandda ozgina muddat, Navoiyda ishlagan ekansiz, iqtisodiy taraqqiyot kompaniyasi hisoblash boshqarmasida bosh boshqarmasida, to'g'rimi? Xo'p, davlat tizimida ishlagan ekansiz, bu yaxshi albatta, tajriba bor degani. Endi sizga bitta savol. Birinchi o'rinda eng fundamental narsadan boshlayman bo'lmasa, o'zi innovatsiya deganda nima tushunasiz? Innovatsiya deganda bu savolim to'g'rimi? Bu bir qismi edi savolni, chunki bular bir-biriga bog'liq. Ikkinchisi ilmiy tadqiqot ishlari, chunki siz faoliyat yuritishingiz nomzodlik qiladigan boshqarmada bu to'g'ridan to'g'ri bog'liq. Ilmiy tadqiqot ishlariga o'zingiz duch kelganmisiz, bajarganmisiz balki? Agar bajargan bo'lsangiz, yo'q bajarmagan bo'lsangiz, qanaqa turlarni bilasiz ilmiy tadqiqot ishlari? Marhamat. Ilmiy tadqiqot bu xabarim yo'q, lekin innovatsiya bo'yicha fikrimni bildirishim mumkin. Innovatsiya ya'ni biron bir yo'nalish bo'yicha yangiliklar kiritish, yangilik yaratish degan narsalarni tushunaman. Mana bu gapingizga endi savol qilmoqchiman. Hozir bugungi kunda ham bank moliya akademiyasida sirtqi ta'limda ham shu yo'nalishda o'qiyman. Yaxshi, demak ilmiy tadqiqot masalalarida ilmiy ish qilish, uzrku ilmiy ish qilish, shu menimcha asosan pedagog kadrlarimiz, pedagog ustozlarimiz ko'p ish qiladi, ilmiy ish. Qolganlar qilish kerak emas. Qolganlar o'z yo'nalishidan kelib chiqqan holda ilmiy ishlar kerak.
Siz doğru düşünüyorsunuz. Siz hazır namzatlı kılınan lazım. Doğrudan doğru. İlim fendi targ'ibotu bilan shug'ullanadigan boshqarma. Bunaqa fikrlar bilan hamchancha qiyin bo'ladi. Lekin o'zingiz uchun inovatkor bo'ling. İlim fendi hamma sohada kerak. İlim fendi hamma shug'ullanishi kerak. Iqtisodchi bo'ladimi? Muhandis bo'ladimi? Boshqa sohada ilm fan bor ekanki, siz bilan biz bugun mana shunaqangi xonalarda, mana shunaqa texnologiyalarni, mana bunaqa nimalarni ishlatyapmiz. Hammasi qachondir ilmiy tadqiqot bo'lgan, shuni natijasi bugun. Shuning uchun hamma sohada ham kerak deb o'ylayman. Bu faqat pedagog kadrlarga emas. Marhamat, savolingiz. ilm fan va innovatsiyalar sohasiga tegishli bo'lgan oxirgi bir qabul qilingan me'yoriy hujjatlar to'g'risida qanday ma'lumot egasiz? Oxirgi shu ta'lim to'g'risida qonun 2020 yilda o'zgargan qabul qilingan o'zgarishda oxirgi sonim 2020 yil 4 sentyabrda qonun respublikasi qonuni. Savol yo'q boshqa. Bir savollarga e'tirozlaringiz bor, javoblaringizdan o'z bildingiz. Sog' bo'ling, platforma orqali sizga javob topshirib ekamiz. Endi nomerni ko'rsatib bo'ladi. Demak, Qo'chqorov Timur Qahramonov, sizga savol. Birinchi masalada endi fundamental narsadan boshlaymiz. O'zi innovatsiya deganda nimani tushunasiz? Ilmiy tadqiqot deganda nimani tushunasiz? Qanaqa turlari bor ilmiy tadqiqotda? Innovatsiya deganda o'zi umumiy aytganda innovatsiya bu qanaqadir jarayonni, tovar yoki qanaqadir proyektni, loyihani uni e'lon qilish va uni sotuv konkurentga sposobnostini kuchaytirish, qanaqadir определенный qo'shimcha unga yangilik kiritib uni определенный rinokda konkurentga sposobnostini kuchaytirish yoki ishlanishini osonlashtirish. Oddiy mana o'zimiz misolda aytsak, bizga nima kerak innovatsiya deganda? Biz ishlatiladigan mana o'qishda ishlatiladigan qanaqa professional narsa innovatsiya deganda bizga osonroq bo'lishi uchun, ishlatilish uchun mana bor narsani osonroq qilib berishni, osonroq qilib beradigan narsani shuni innovatsiya deb aytamiz. Tushunarli, takomillashtirishda demak. Xo'p, endi ilmiy tadqiqot turlariga to'xtaladigan bo'lsak. Ha, eshitganmisiz fundamental, amaliy, shunaqa narsalar. Ilmiy tadqiqotlar uchta tur bor. Amaliy, initsiativ va fundamental innovatsiya. Fundamental deganda insonning o'zimizning mana evolyutsiya bo'yicha kelgan bo'yicha jarayonni jarayon bo'yicha ishlatiladigan loyihalarni aytadi. Bizni har kuni doimiy kunda ishlatadigan doimiy kunda ishlatiladigan jarayonni shu fundamental deb aytadi. Fundamental. Oldindan fundamental o'zimizga kerakli narsani ishlatgan bo'lishimiz kerak, shuni fundamental deb aytadi. Amaliy deganda bu na praktika deganda, как amaliy ko'rinib shu fundamental va innovatsion loyihalarni tekshirish va har bir anaqasini poddержка qilish bo'yicha aniq bo'yicha shu loyiha amaliy deganda. Xo'p, o'zingiz misol uchun oddiy hayotda qanaqa nimalarni primer keltira olasiz, namunasini keltira olasiz? Innovatsiyagami yo tadqiqotgami? Qotaroq proyektlarni aytsak, mana global всемир обычный SpaceX. SpaceX degan narsa nima tushunamiz? U raketa uchirib tushirish, bu oddiy narsa.
Şimdi bütün dünyada çok devlet kalır. Rusya'nı olamaz, Amerika, Hıhtay'ın olamaz. Ulan yapış varsa bu işe, işte yine abi için artık bir şunlar. Bu 50 yıldan beri işletilir. Peki SpaceX, kanakı inisiyatif, o da inovatifini kırıldı. Bu od bir raketanı, uçurup kaytarıp uçuruşuna yol koydu. Bunlar, bu ne demek gibi oldu? Kopta daromad, negatif kopta mablağ ekonomi kalışını başladı. Negatif bir raketanı uçuruşu uzunca kaçıdır milyar dolar ketirdi. Şunu ekonomi kalıştı. Ve koprak ozunu bitti demezdi, bitti demezdi. Napalim bir tane uzdu, tam 10 tane uçuruşta sonunu kopaydık. Üçler sonunu kopaydık. Bu global bir sopleyiz. Ben uzun programist bulup, hazır programist, şimdi sekin sekin olarak bu atkendi. Ben hazır 21 casır, 21 casırda tak oldu. Eğer şunlarda razvite, şu anak borsan gelip boyunca, aslında şu üç yönelişte belirli olken boyunca, mesela akıda yönelişinde, lübo yönelişte koştu böyle. Lübo yönelişte tezleşinde, informatik oruşunda, informatik verişinde, loyukhanı topşırışında, yani, loyukhanı topşırış, oruş, informatik oruş boyunca, şunu tezleştiriş, cereyanına aitledi. Yani şunlar boyunca koşuluş anakalar var. Sorulu var mı ya da bakma? Bitti sorulu var ya da Timur. Sohba da sohba da rakamlaştırış ilgen de. Demek fikirler sorsa sorsa. Mantınlarız. Başka yine şu yol alışta bana şu. Olur ki o kim ilişki kırmak için bugün boşlar mı yazdı? Fikirler yazdı. Fikirler yazdı. Yani o diye misal. Grant Innovation. Şuna çaytaş boyunca, şuna on sonlaştaş boyunca uzun gidiyorlar. Bunda birinci yol alış. Loyihani topshirilgan ekan, mana innovatsiyadan ketgan loyiha, original loyiha topshirildi. Unga nechtadir odam o'z hujjatlarini topshirdi. Shuni kompyuterda anaqa axborotlashtirish deydi, shu tezlashtirish uchun yo'lini oddiy emas, oddiy hujjat topib ketmaslik uchun hammaga shu narsa qo'llan ketadi. Chunki 5ta 5 tana qadar o'tsa, komissiyada o'tsa, shu har biriga o'ziga boradi, o'zi shu narsani ochib ko'rib, qanaqadir zamichani bo'ladimi, nimadir yoqmaydimi, qaytarib yuborish kerakmi, nimadir o'zgartirish kerakmi, bitta oddiy knopka bilan shuni qaytarish mumkin. Unga telefon qilib buni tushuntirish xabarsdek, mana yuboradi qaytarib, o'sha odamga keladi, o'sha olimga boradi, o'zi ochadi, ko'radi, nimasi butunligini ko'radi, keyin o'zgartirib, shu jarayonni tezlashtirish. Jarayonni tezlashtirish, platforma tezlashtirish. Undan keyin mana loyiha qabul qilingandan keyin mana qaysi apriselovni loyiha qaysi apriselovni olib yoqdi mana masalan, zo'r ish zo'r qilayotgansan deb tasdiqlagandan keyin uni o'sha loyiha bajarilishi boshlanadi. Loyiha bajarilganda uni monitoring qilinadi. Monitoringini shuni avtomatizatsiyalash kerak. Deganda buni nima tushunadi? U bizga achchiq berayotganda shu qog'oz bilan yugurib yurish kerak emas-da, kirib har bir xonaga kirib bo'lmasdek-da, shu aniq dokumentni oladi, shunda upload qilib tashlab yuboradi. Bittada keladi, bu ham ko'riladi. Jarayon bo'yicha to'liq informatsiya olinadi. Nima qilyapti, qanaqadir o'zgarish kiritdimi? Nima qilib o'zgarish kiritdi? Shuni hammasini bittada ko'rish mumkin, tezlashish, tezlatgan aniqda yo'lda ko'rinish mumkinligini ko'rish mumkin. Yoki bundan ham ko'proq narsa qilib bo'ladi. Apriselovni yengilcha loyiha qilib ochilsa, loyihalar juda ko'p, uni biz amalda ishlatish kerak. Yani her ette soru var idi. Ekspertize turları doğrusu da. İlmi loyihalar ekspertize alış vasıfları var. Sana ekspertize alın biraz. İlmi ve tek. İlmi diye ne demek bilmemiz. Loyihalar, karar, kanaka apriselovni karar. Uni kanaka işletti bo'ladi. Polni analiz ketadi shu loyihani. Bilmi deganda loyiha to'g'ri keladimi shu yo'nalishga, nima kamchiligi bor, nima qo'shish kerak deganda yoki qarorli tarafdan to'g'ri keladimi shu qarorga to'g'ri keladimi deganda shu bo'yicha tushadi. Texnik deganda bu общий anaqa texnik xarakteristikalarni tekshirish. O'sha hujjat topshirilganda bitta-bitta tekshirib o'tirishmasdan kompyuterni o'zi to'g'rilab oladi, validatsiyadan o'tadi. O'sha yerda pechat bormi, qanaqadir xatolik bormi, kompyuter o'zi avtomatik tekshirib hammasini ko'rib chiqadi. Va kamchilik bo'lsa o'zi avtomatik yuboradi. Shuni odam bilan odamni ismini kamaytiradi. O'zi hammasini to'liq avtomatik qilib. Qo'rban. Barimcha yetarli bo'ldi. Savollar. Boshqa savollar yo'q. E'tirozlaringiz bormi berilgan savollarda? Platforma orqali sizga javob yetkazamiz. Sog' bo'ling. Keyingi nomzodni chaqirsak bo'ladimi? Albatta.
Yok hazır. Otkurcan Muhammediyev, Utkurjon, Abduhatovich. Demak, Samarqand davlat universitetini tamomlagan ekansiz. Ko'p yillar davomida viloyat ta'lim markazi ijtimoiy fanlar ma'naviy markazi kafedrasi, ta'lim markazi, oliy ta'lim rivojlanish tadqiqotlari va ilg'or texnologiya tadbiq etish markazi. Demak, o'rta maxsus kasb fanlari o'quv ishlab chiqarish amaliyotlari metodik ta'minlash bosh sifatida Oliy o'rta maxsus ta'lim vazirligida. Demak, davlat tizimida ishlagansiz, tajribaga egasiz. Bu yaxshi. O'tkirjon Abduhadi, sizga savolim birinchi navbatda bizni sohada mana faoliyatni boshlamoqchi bo'ladigan bo'lsangiz, albatta fundamental tushunchalardan boshlashimiz kerak. Innovatsiya nima deb tushunasiz o'zi? Ilmiy tadqiqot haqida qanaqa tushunchaga egasiz? Balki ilmiy tadqiqot bilan shug'ullangandirsiz. Uni turlari bor, qanaqa turlarini bilasiz? Innovasyon rivojlanish agentligi deyilyapti endi, innovasyon rivojlanish vazirligi deyilyapti. Shu prezidentimizni 200-chi sonli qarori bilan endi vazirlik nomlari o'zgartirilib, vazirliklar qo'mitalar idoralar qo'shilib, oliy ta'lim va innovatsion vazirligi nomi o'zgardi. Endi innovatsion rivojlanish deganimizda spor yo'nalishlaridan biri bu albatta ilmiy tadqiqot shakllantirish, buyurtmalarni ularni nazorat qilish, uni monitoringini yuritish, uni tahlil qilish kabi vazifalar spor vazifalaridan biri rivojlanish agentligidan keyin bu yerda o'sha ilmiy texnik kengashlar faoliyati tashkil etiladi. Innovatsion rivojlanish agentligi vazirligi o'zida shu yo'nalishlar bo'yicha har bir yo'nalish bo'yicha 21 nafardan iborat olimlardan tarkib shakllantiriladi. Shu olimlar ham endi ko'pi o'sha Scopus bazasidagi ilmiy ma'lumotlar bazasida nimalar ma'lumot kelib kelib olimlardan tanlab olinar ekan. Ular yaxshi, to'g'ri aytyapsiz, lekin ungacha bo'lgan o'zi asosiy tushunchalar borda. Biz ilmiy tadqiqotda qanaqa turlari bor, qanaqa ilmiy tadqiqotlardan bittasi bu davlat buyurtmasi asosida bo'ladigan tadqiqotlar i startup loyihalar bor ekan. Startup loyihalar ilmiy tadqiqotlar masalan o'sha iqtisodiyot sohasi tarmoqlarida ijtimoiy sohalardagi o'sha ma'lum bir muammolar yechimini ilmiy yo'llar bilan yechadigan ilmiy tadqiqot ishlarini olib borish kerak. Masalan iqtisodiyot yechimi bo'lmasachi endi shu bo'yicha davlat tomonidan hukumat tomonidan qarorlarda shu belgilanar ekan shu yoki bo'lmasa hududiy o'sha hududlarda hududlarga mos bo'lgan o'sha nima deydi ilmiy tadqiqot nimalari shakllantiriladi mahalliy hududlarga kelib chiqib. Tushunarli. Savollar bormi? Marhamat. Hamjonjon, ruxsat bersangiz bir savolim bor edi. Abdulloh Haqqichkan. Aynan hozir jarayonda davlat ilmiy dasturlarni shakllantirish va monitoring jarayoni bo'yicha ma'lumotlarni berib o'tdiz. Endi hozir vakant lavozimga topshirgan aynan yo'nalishimiz bilan boshlaymiz. Shu bilan bog'liq. Monitoring jarayonlari qaysi tartib asosida amalga oshiriladi va qaysi me'yoriy hujjatlarga asoslanadi? Bu bo'yicha qisqacha ma'lumot bering. Bu bo'yicha Vazirlar Mahkamasining 2020 yilda 133 sonli qaror chiqqaniga qarab chiqdim shu yerda o'sha birinchi o'rinda o'sha ilmiy dasturlar shakllantirilar ekan shakllantirilib shakllantirilgandan keyin texnik monitoring jarayonlari monitoring jarayoni o'sha
Bunlar bizim rejeler bulundu, işte, tadbat gruplarımızda. Şey, rejeslerini belirlenen modellerde bunların yacarışını monitorladı. Bu dizilerden alınladı. Bu dizilerden alınıp şey, rejelerin becerişi tahlısı bağırladı. Hençes becerildi, becerildi yok. Degen modan bu dizilerden alınıp tahlısı bağırladı. Kendi becerildi, hençes becerildi. Hakikaten işte becerilgen mutluluklarının malumatları var. Taklı kılınlar. Taklı kılı var. Monitör kılınlar eken. Devlet dersleri. Tatkat usulları göre aynen loyfalar. Ne çıtırga bölünendi şundan başlayalım. Bundan bir daha loyfalar. Ama şundan bir farkı mı? Şimdi böyle olasın. Davide loyihalar bu o'sha nima deydi tabiat bilan bog'liq bo'lgan o'sha tabiat bilan bog'liq insonni ong bilan bog'liq yangi bilimlar yangi kashfiyotlar qilish kerak bo'lyapti yangilik kirish kerak bo'lyapti bu hamma ilmiy tadqiqotning maqsadi oxir oqibatda o'sha bizda o'sha o'zimizni xomashyolardan qaysi materiallar ishlab chiqarish bu aytaylik eksport import olup masada bizde materyal işlemi çıkıyor. Bu da bir iş oranları yaratmış. Ama maksat ağır ağır çünkü ilgiler dedi. Özümüzde yan gelip şu oyalarını tadık kılış. İlmi tadıkat natiyeler yönaltırılırken. Yan gelip yaratış gerek. Çünkü yan gelip cemiyette ne dedi adamlar gibi bir kolaylıkla yaratış gerek olarak. Yani iş oranına yaratış gerek olarak. Boshqarma davlat ilmiy dasturlarini shakllantirish va monitoring qilishda jarayonlar mana shu yuqorida aytib o'tgan uch turdagi loyihalar bo'lsa mana shu ularni turli faoliyat bilan bog'liq bo'lgan jarayonlar aynan hozirgi vakant bo'lgan siz topshirgan hujjat topshirgan boshqarma muvofiqlashtiradi shuni funksiya vazifalariga nimalar kirishi nuqtai nazaridan umumiy bir tushuncha aytib o'ting boshqarma funksiyalari boshqarma funksiyasi birinchi davlat buyurtmalarini shakllantirishda ishtirok etadi nima deydi ilmiy tadqiqot loyihalarini shakllantiriladi va ular texnik ilmiy texnik ekspertiza o'tkazishda ishtirok etadi moliyaviy iqtisodiy ekspertizalar ularni tashkillashtirishda ishtirok etadi o'sha aytaylik texnik guruh texnik guruhlarni shakllantiradi shakllantirib ekspertiza o'tkazdirib keyin uni kollegial organga shu aytaylik tadqiqotlar oxirgi bosqichida va buyruq chiqarilib o'sha ilmiy tadqiqotlar o'zini jarayonni boshlab yuboradi endi shuni keyinchalik reja asosida o'shalarni monitor qilib boriladi qanchasi bajarildi qanday bajariladi yana bir sizga yengillik berish savolim bor yuqorida o'z aytgan fikrlardan kelib chiqib savolni beryapman yana texnik ekspertiza bilan ilmiy ekspertizani farqini tushuntirib bering texnik ekspertiza ilmiy endi ilmiy ekspertiza degani o'sha loyiha qilsa o'sha mosmi mosmasmi o'zini o'sha aytaylik nimasiga deydi o'sha deydigan mavzuga shu loyihani mazmuniga mos keladimi o'sha ilmiy xulosa beriladi o'sha ilmiy xulosa berilgan savollar yetarli manimcha boshqa savollar yo'qmi e'tirozlaringiz bormi sog' bo'ling va hurmat qilib sizga javob yetkazamiz bu boshqarmaga yetakchi mutaxassislar bo'lgan yana bir nafar nomzodimiz qoldi va keyin startap ekotizim rivojlanish bo'limi bosh mutaxassisiga bir nafar nomzodimiz qoldi chaqirsak bo'ladi birinchi bu boshqarmani tugataylik bobojon Salom. Salom. Marhamat.
Demek Babacanov, Gafur, Bahitoviç. Transport Üniversitesi'de tahsil olan ekens. Qoraqalpoq elektr tarmoqlarida ishlagan ekans. Ikki shundan buyog'iga asosan demak bizni tizim tashkilotlarida faoliyat o'tgan ekan. Demak boshqalarga nisbatan sizda endi bunaqa tushuncha bo'lsa kerak. Chunki bunaqangi oddiy savollar berib innovatsiya nima o'zi qanaqangi degan ma'noda asosiy tushunmoqchi bo'lganim ilmiy tadqiqot jarayonida o'z birinchida ilmiy tadqiqot qanaqa turlarini bilasiz. Ilmiy tadqiqotlarni qanaqangi biz qo'llab-quvvatlashimiz mumkin. Ilmiy tadqiqot jarayonlariga nima yangiliklar kiritgan bo'lardingiz? Sizga savol sal boshqacharoq bermoqdaman, chunki shu tizimda faoliyat yuritganligingiz uchun. Bizdan biladigan tadqiqotlar bu amaliy tadqiqotlar, ilmiy tadqiqot fundamental, amaliy, innovatsion, maqsadli tashabbus bo'lganligidan va asoslaridan. Lekin siz aytayotganday qanaqa bu yengillik qanaqa rivojlantirsa bo'ladi deganda eng asosiysi mani tushunishimcha O'zbekiston bo'yicha niska осведомленность bo'ladi. U ko'p joylar haqida bilmaydiganlar bor ekan baribir. Masalan, har doim olim bilan ishlagandan keyin lekin shunga yarasha предпринимательlarda ham kuchli g'oyalar bo'ladi. И ular o'zining misli da qancha yetib olmaydi. Ularda ham ko'pchilik xorijiy tajribasi bo'lganlar bo'ladi. И shunaqaga masalan ko'rgan, lekin bunga ilm joyidan tavsiya qilmaganlar. Buni qilsa bo'ladi, и bunga finansirni qilsa ham bo'ladi. Shuning uchun men o'ylaganim eng birinchisi buni ko'pchilikka yetkazish, tushuntirish va bu mexanizmlarni avtomatizatsiyadan sifrlashtirishga o'tkazish bo'ladi. Demak, savollar bo'lsa marhamat. Bu mashhur ilmiy tadqiqot loyihalarini moliyalashtirish usuliga ko'ra nechta turga bo'linadi? Moliyalashtirish shakli usuliga ko'ra. Masalan, mana tushunishim bo'yicha, agar davlat ilmiy dasturini boshqarmasini boshidan boshlaganda shu birinchi bosqich ariza topshirganda shu texnik ekspertizadan o'tgandan keyin vazir qarorga moliyalashtirsa bo'ladi bosqich. Shartnoma tuzilgandan keyin va shakl. Birinchidan bosqichda ketma-ketligi noto'g'ri. Buni hozir aytib bera olaman. Tipi. Ha? Tipi proyektov po видам финансирования. Финансирование. Agar bilmasangiz, bilmayman deysiz. Mana to'g'ri tushunganman. Savolingiz marhamat. Yana savollar qani? Kimda bor? Endi hozir Vafur Petrovich markazda faoliyat yuritayapsiz. Mana shu markaz bugungi kunda davlat ilmiy dasturlarini shakllantirish va monitoring qilish jarayonida bizga funksiya vazifalarini bajarishda ma'lum bir ishlarni tashkil qilib beryapti. Mana shularni bizga bir to'liqishlarni to'liq bir yoritib bering ketma-ketlikda. Tashkil qiladigan, masalan, men bilganlarni hisobotni hisobotdan olib pasport berish, ularni kalendar rejasi bo'ladi har bir loyihaning. И shu monitoring qiladigan paytda shu paket dokumentlarda asosiy pasport bo'ladi. Ishlangan kalendar reja bo'yicha qilingan ishlarni nimadan solishtirib shuni yozish, nima qilingan. Keyinsa ekspertlarni topish. Qanaqadir loyihaning hisoboti bo'ladi. Shunga shu sohadan именно ekspert topib unga jo'natib va satisfaksiya qilib yurish uchun yo'naltiradi. Shu bor. Keyingisi eng hisob bo'lsa monitoringga protokol yozish ham bo'lishi asosiy bo'ladigan.
Sorular var mı? Hoş sorular yoksa. Etrozlarınız var mı? Bir sorular. Bakalım. Seni pek problem kalmıyor. Bilmiyiz. Sorular. Doktorlarni shakllantirish va monitoring qilish boshqarmasi yetakchi mutaxassisiga tashrif buyurgan nomzodlar to'liq jarayonda qatnashdi. Bir nafari sababli men kelmayman deb o'zi sababini aytdi va bugungi suhbat jarayonida 6 nafar nomzod ishtirok etib tugadi. Endi shu yuqoridagi birinchi boshlagan startup ekotizimini rivojlantirish bo'limi bosh mutaxassisi lavozimiga kelgan nomzodimiz turibdilar. Shularni taklif etsak bo'ladi. Demek Matcanov, Tahircan, Matcanov. Doğru mu? Peki Devlet Agrar Üniversitesi tamamlar. Şehir Statistik Başkanması ve Asosyal Statistik işine gereken sorum. İmtihan Üniversitesi de. İnformasyon seçişine vereceğiz. Hop, Tahircan, sizge sağolun neyle olarak? Birinci nöbette, ülkelerimiz bir kıl buluş gereği de, bittener sahibi yapmak için. Yoksa inovasyon dediğinde ne ben düşünüyorsunuz? İlmi tatbikat, işler hakkında düşünce geyigemezsiniz, belki şoğullar gendirsiniz, belki şoğullar yerigendirsiniz. Eğer şu ilmi tatbikat işlerini düşünceyiz bu ise bunu kanaka turlarını bilersiniz. Ve onların bilersiniz. Bunlar birbirinden fark kıladı. Merhaba. Özel inovasyon sözü Kaysa'da bir sohbaki yengilik kiriç diye bana bildirdi. Mesela bilimsel yok ki teknik, teknoloji sohbası gibi şu yengilik kiriç diye bana bildirdi. Ben hazır. Şey, tatbik vakti geldiğiniz gibi ben özü magistratura da okuyayım ağzı. Ben konuya akademik disertasyon işi o zaman bu. Bu işe hem uzun şu tatbik işlerini şu rakamlaştırış bu işe tatbik işlerini olma var mı? Ben de metodolojisi, tatbikatlı nazariyesi, şu kümeleri bu işe bazı izlenişler var mı? Rakamlaştırış bu işe şu yönel işte. Sana hatırlar mı biraz? Bilim fayn ya ki ben bilim fayn ya ki bu kez yapmam gereken bir insan başlıyor. Bilal, ben bunu arsa bilemiyorum. O bu ise startup boyu çorçun çevireyim. Startup loyhalar. O bize de yani startup loyhalar var. Bu İlkan Üniversitesi'de de. Mesela startup loyhalar hakkında şöyle. Mingta dasturchi degan nimamiz bor. 1 million o'zbek qo'ydi. 1 million o'zbek. Shu startup loyiha deb bo'lyapsiz. Endi sizga savol bo'lmoqchi edi. Startup loyihami yo'qmi? Xo'p, yaxshi. Bunda keyingi sizga savol oddiy loyiha bilan startup loyihani nima farqi bor bir-biridan? Oddiy loyihada o'sha ilmalari, nazariy ilmalari sal nima bo'ladi? To'g'ri. Yo'q, to'g'ri, sayozmandan nomlaydi. Yo'q, hajarlanmang, bemalol o'tgan buyoqda hech kim nima qilmayapti sizni. Demak, oddiy loyiha bilan startup loyihani farqi haqida so'radim. Neyim ola o zirke kısmını? Startup loyfada bir şey, loyfada başlandı. Bir şey, davul bu mi dedi, bir şey, kaçıdır davula gibi olan, mesela 10 yıl geçe, 15 yıl geçe buladı. Bu da iştira getirdiler sonra, yılda yeni 3 yıl payı, bunların bol uğrar. Altı loyfada bir şey, 1 Mart'ta gibi buladı. 1 Mart'ta bo'ladi. 1 Mart'ta o'sha jarayon bo'ladi. Savollar bo'lsa marhamat. Bitta savol bo'ladi. Agentlik tomonidan e'lon qilinadigan startup tanlovlari. Shu tanlovlarda
qaysi holatlarda va kimlar ishtirok eta olmasligi mumkin? Agentlik tomonidan ma'lumotlar nizom bo'lishi mumkin. Agentlik tomonidan sizlar navbatdagi agentlik e'lon qiladigan tadbirlarda kimlar ishtirok eta olmaydi? Ma'lum tanlovlarda. Innovatsiya bo'yicha forum, startap tanlovi, startap loyihalari forum. İlmi laboratuvarı yanmalı iş çok iyi tercih şunu bilemem ki. Bunun nümayetli bir mümkün olsun. Çok iyi olmaz. Ancak startup teknolojilerde de kurulun geçen portlara çözü portlayan. Bu startup teknolojilerin kurulun dışına olan şey. Bu misyonları bir öyle var. Ama ben ma o'ylaymanki, asosan universitetda 6 yildan beri jurnalistlar vazirlik agentlik xohlagan ishlaydigan faktchilar ish olib boradi. Qolgani qo'shimcha endi ishlarni o'rganadi. O'sha buyruq farmoniga o'sha xohlagan ishlarni mana bu tushunib qo'ya olib. 6 yillik tajribam bor. Startup Hallo, sorular boshqa? Sizga rahmat. E'tirozlar bor mi bunga berilgan savolga? Sog' bo'ling. Platforma orqali sizga javob yetkazamiz. Demak, bugun hurmatli tanlov komissiyasi a'zolari va tanlov komissiyasi rahbari bugungi 2 nafar 2 vakant lavozimlarga tashrif buyurgan nomzodlar orasidan suhbat jarayoni tugadi. Shuni bittasi keladi. Bitta nafar o'z telefon orqali gaplashgan va kelmasligini, kela olmasligini, zo'rda ekanligini bildirdi. Qolgan hamma nomzodlar to'liq ishtirok etishdi. Platforma orqali tanlov komissiyasi a'zolari baho berishingizni so'raymiz. Bu tanlov jarayonlari asosida va bu suhbat jarayoni to'g'ri YouTube kanallariga joylashtiriladi. Nomzodlar tomonidan o'zlari bergan savollari, o'zlari berilgan javoblarini bemalol ko'rib kuzatib borishlari mumkin bo'ladi. Suhbatimiz yakuniga yetdi. Rahmat. Eldor aka, shunaqa nimalar yo'qmi e'tirozlar? Assalomu alaykum. Olimjon Alijonovich, hurmatli hamshaharlar. Yo'q, e'tirozlar yo'q. Rahmat katta hammalarga. Rahmat, sog' bo'linglar.